14 yanvar Vatan himoyachilari kuni, shuningdek bu yil O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganiga 30 yil to'ldi. Shu munosabat bilan Xalqlar do'stligi san'at saroyida tantanali konsert bo'lib o'tdi. Unda Mudofaa, Ichki ishlar, Favqulodda vaziyatlar vazirliklari, Davlat xavfsizlik xizmati hamda Milliy gvardiyadan rahbariyat xodimlari ishtirok etdi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning farmoni asosida medal ordenlar bilan taqdirlanganlar ham yubiley tadbirida qatnashdi. Konsert avvalda Mudofaa vaziri general-leytenant Bahodir Qurbanov prezidentning vatan himoyachilariga yo'llagan bayram tabrigini o'qib eshittirdi. Jonajon O'zbekistonimizga sadoqat va xizmat qilishdan hech qachon charchamang, mard va jasur vatan posbonlari. Konsertni harbiy orkestr boshlab berdi. Elimiz ardog'idagi san'atkorlar katta sahnada vatanni, vatanparvarlikni madh etishdi. O'zbekiston Respublikamizning qurolli kuchlarini 30 yillik yubiley munosabati bilan davlatimiz rahbari tomonidan jasorat medali bilan taqdirlandim. Bundan men o'zimga yanada shijoat va kuch-qudrat bag'ishlash ruhiyati paydo bo'ldi menga. Bu erishgan yutug'imdan barcha davlat xavfsizlik xizmati harbiy xizmatchilari ham o'ziga ishonchli kuch-qudrat, shijoat maqsad qo'yishga niyat qo'ygan. Shunday muqaddas kunda O'zbekiston shu tinch, ozod va obod vatanda vatan himoyachisi ekanligimdan faxrlanaman. Shu fursatdan foydalanib butun O'zbekiston Respublikasi harbiy xizmatchilar, ularning oila a'zolari, faxriylarimiz, qariyalarimiz hammasini qurolli kuchlarimiz 30 yilligi bilan chin qalbimdan tabriklayman. Xalqlar do'stligi san'at saroyi bugun vatanimiz va uning tinchligi, suvereniteti, mustaqilligi, shuningdek xavfsizligini ta'minlashda o'zining jonini fido qilishga tayyor bo'lgan mard o'g'lonlar, ularning oila a'zolari, yaqinlari, do'stlari bilan to'la. Bugungi bayram aynan O'zbekiston qurolli kuchlari tashkil etilganligining 30 yillik yubiley fonida o'tar ekan, juda ham yuqori kayfiyatda o'tayotgan tadbirlarga guvoh bo'lyapmiz. Bundan tashqari vatanimiz tinchligi, uning mustaqilligi, suvereniteti yo'lida halok bo'lgan o'g'lonlar ham bir qadar bu yerda yodga olindi va ularning xotirasiga hurmat bajo keltirildi. San'at saroyi ekranlarida vatan himoyasi yo'lida qahramonlarcha jon bergan harbiylar sharafiga qo'shiqlar kuylandi. Muhtaram prezidentimizning bizga, armiyamizga, harbiylarimizga yaratib bergan shart-sharoitlari tufayli 2021 yil Amerika Qo'shma Shtatlari Mississippi shtati Kemp Shelby harbiy o'quv bazasida o'tkazilgan eng ilg'or jangchi musobaqasida qatnashdim. Eng ilg'or jangchi musobaqasida qatnashibgina qolmasdan faxrli birinchi o'rinlarni, rekordlarini yangilab qo'lga kiritdik. Albatta bunday vatan himoyachilar kuni munosabati bilan o'tkazilgan tadbirlarda bizning harbiylarga shunday kattakon bayramlarda o'tkazib berayotgan Mudofaa vazirligi qolaversa barcha tadbir mansabdor shaxslarga rahmat aytamiz. 14 yanvar vatan himoyachilar kuni qolaversa harbiylarimizni, qurolli kuchlarimizni 30 yilligi munosabati bilan barcha kasbdoshlarimni bayram bilan tabriklayman. Mazkur bayram dasturida barcha harbiy xizmatchilar, ichki ishlar organlari, Milliy gvardiya xodimlari barchamiz ishtirok etmoqdamiz. Bayram shukuhi juda ko'tarinki ruhda, barchani bayram bilan tabriklayman. Vatan himoyachilari kuni hamda qurolli kuchlarimiz tashkil etilganining 30 yilligiga bag'ishlangan bayram tadbirlari respublikamiz bo'ylab davom etmoqda. Bunda karantin qoidalariga rioya qilish jiddiy nazorat ostiga olingan.